Sodiq aka, jonivor zo'r ekan o'zi ham. Ha, endi zo'rlardan boqamiz biz, aka. Aka, nechta ot chiqaramiz bugun sotuvga? Xudo xohlasa, to'rtta chiqaramiz. Akalar, kuzatishda davom etinglar. Sodiq akamdan to'rtta sotiladigan ot qo'yamiz. Hammasini alohida videolar bilan ko'rsatamiz. Sodiq aka, buni tafsilotlarini aytib o'tasiz endi. Yosh necha yoshda? Buni yoshi 5 yashar. Qoni toza, qirg'izdan kirgan, qorabayir. Uloqlari bor. Uloqlarga garantiya. Xudo xohlasa, chopishiga gap yo'q. Mayda uloqlarda kirib chiqqan. Mayda uloqlarni urib chiqdi. Qora tuyo, yeb ichishi soppa sog'. Bo'ylari 1,65 a, adashmasam. 1,65 плюс. Mana, turishlarini ko'ryapsizmi? 60 dan 60. E, aka, ot bo'lsa, mashina bo'lsin deydi-yu, mana, ey aka. Любой polvon kelib, mana, minib ko'rsin, maza qiladi lekin. Xuddi Pradoni ustida yurgandek bo'ladi. Sodiq aka, ja go'zalidan ekan bu. E, aka, bu men har kuni buni o'zim tomosha qilaman, aka. Bu besh qashqa bu, aka, chiroyliligini ko'ryapsizmi buni? Haqiqiy go'zal bu, aka. Otmisan ot. Turuvlarni qarangmi jonivorni? Qora to'ru besh qashqasidan ekan, akalar. Haqiqatda chiroyli. Красавчик ku bu, aka, красавчик, aka. Ko'ryapsizmi turishini buni? Mashalloh qilib qo'yasizlar. Buni zardalari bor, aka, o'ziga yarasha bor-u. Sodiq aka, necha yashar? 4 yashar, aka. Yevropa dedingiz a? Yevropa. Zoti Yevropa. Buni o'zimiz olib keltirdik. Olgan odam ham E, maza ko'rganda qiladi. ham o'zi ko'zi quvonadigan narsa ekan, aka. Aka, rullari gidravlika. Rullari zo'r. O'ngga, chapga bemalol xohlagancha aylantirsangiz bo'ladi. Rangi tiniqlarni yig'yapsiz-da o'zi, aka, Endi to'riq aka, otlarni. Bilasiz, aka, hali chiroylisiga ishqibozmiz-da, chiroylisiga. Oluvchi odam ham chiroyligini olsin deysizda, Ha, to'g'rimi? oluvchi ham chiroylisini olsin, bizdan bir maza qilib foydalansin. Xursand Yurg'izing bo'lsin. endi, aka, qani. Crazy. Super Psycho. Քեզ համար վարդեր բերեցի, քեզ համար աստղեր բերեցի, քեզ համար երգեր գրեցի, քեզ համար միայն քեզ համար, քեզ Yovvosh narsa, juda ham. Yurishlari ham zo'r. Rullar mana gidravlika bo'lyapti rullar. Aka. Necha yashar, Sodiq aka? Xohlasa bu yoqqa qarab yurg'izamiz, xohlasa bu yoqqa qarab yurg'izamiz. Buni yoshimi? Yoshi necha yosh? Yoshi 5 yashar, aka. Biri bo'yi 1,70, xudo xohlasa. Buni uloqlarga solinganmi? Bu uloqlarga tushgan, uloqga kirgan, yaxshi yurgan. Uloqlarda ham yurishi ham zo'r. Maza qilib minadiganlarga ham, uloqga solaman deganlarga ham tushadi. Qisqa qilib Bemalol. aytganda. Bemalol tushadi. Kelishsin, ko'rishsin, uloqqa ham solib ko'rishsin, choptirib ko'rishsin. Ay, mashalloh. Ha, qarang, asalli buni. Asal-ku bu. Polvon, qani, bitta yurg'izib beringchi. Mana bunaqasidan minish kerak, брат. Necha yashar, Sodiq aka? 4 yashar, aka, bu ham. Bu ham 4 yashar. O'zi, aka, hamma mana shu yaxshi ko'chatlarni yig'yapsiz-da, nihollarni, a? Aka, boqqanga yarasha zo'rini boqinglar, yaxshisini boqinglar. Gap yo'q, mashalloh. Bizdan olgan odam ham maza qilsin, baraka topsin, aka. Bu o'zgachasi bu, aka, bu boshqachasi bu. Bo'yi ham baland. Buni turuvlarini ko'ryapsizmi, aka? Bo'yini boshlarini qarasangizchi buni, aka. Ot turishiga, umumiy eksteryeriga o'zinglar baho berib qo'yasizlar, mashalloh, mana. Orqalarini ham ko'rsatib beramiz. Hali Shohjahonni, u Shohjahonni ashulasi bor, bilasizmi? Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deydi-yu. Sodiq aka ishqibozlari kelishadi, otni obdon ko'rishadi, tekshirishadi, keyin narx navosini gaplashiladi. To'ppa to'g'ri, aka. Kelishsin, ko'rishsin, minishsin, chavandozligini olib kelishsin, shu polvonlarni olib kelsin, ko'rsin, minsin. Yoqsa, aka, gap yo'q, gaplashamiz. Bo'ldi, aka, olaman desa bo'ldi. Kelishib, gaplashib. Bizdan olgan odam ham foydalansin, aka.